Men endi kelajakda buyuk deb aytolmayman. Ay, 5600 bilan ortga ham qaytolmayman. Ortga qaytsam, bu pulga mashina olsam bo'lardi. Импортный garniturdan ikkita xona to'lardi. O'sha payt bo'lsa shu pul Toshkent qarab yenardim. Bu pulgacha Toshkentdan uy olsang ham berardi. Lekin u payt qishloqda faqat paxta terardik. 5000 emas, 500 ni tushimizda ko'rardik. Lekin o'sha 500 ga zo'r yashasa bo'lardi. Gapirsak, gapirmasak, o'tdi ketdi u zamon. Endi tarixchi so'zlar, kim durisi, kim jomon. Eh, ko'p kutdim kelajakni. Endi mening o'zimni qabr kutib turibdi. Horg'in yigit qaddimni sabr tutib turibdi. Ay, qarib bildim, kelajak Allohdan buyuk emas. Bandasidan umidvor egamga suyuk emas. Buyuk davrni kutib umr o'tdi bir pasda. Mayli, uni kutishga nevaram bor zapasda. Qo'limdagi shiorni topshiraman bir pasda. Bolam, deyman, bir ish bor. Senga navbati yetgan. O'zi menga bu ishni enam topshirib ketgan. Shu shiorni og'inda u yoq bu yoqqa jur deyman. Ko'z aynakli gapirsa, ay, indamayin tur deyman. Alam qilib ketsayam, tig' suyakka jetsayam, kattalarni gapirma, to'polonga chaqirma. Kimnidir so'kay desang, alaming to'kay desang, ana shu payt aybdorni tarmoqlardan tovasan. Yo bironda artistni ko'zlab rosa so'kasan. Yulduz qari bo'lganda Nilufarga o'tasan. Ha, kelajak kutish o'zi ota meros bo'lib qolgan. Kommunizmni kut deb Lenin bobo dam solgan. Bizning paytda bor edi peteletka degicha. Ha, er xotinning qo'lida o'roq bilan cho'gicha. Borar edik 5 yillab kommunizm tarafga. KPSSni burkab qip-qizil sharafga. Ah, bolama, momangda ishonch kuchli bo'lgan. El haqin yeganlarning qamalganini ko'rgan. Konfiskatsiya bo'lib uyi sotilganini ko'rgan. Ay, ota enam ularning otilganini ko'rgan. Ishga kirishga u payt pora berish bo'lmagan. Boshliqlar ham yo'q edi, bitib ko'zi to'ymagan. Ay, jomon boshliq bo'shasa boshqa ishga qo'ymagan. Biz tugul qaytib uni enasi ham ko'rmagan. Ajnabiylar yurtidan uylar olish bo'lmagan. Qo'sha-qo'sha qavatli uylar solish bo'lmagan. Maktabda bolalardan ma'lumlar pul termagan, o'quvchilar sinfga remontga pul bermagan. Bolalarning bariga yemlashlar tegin edi. Ay, faqat shu oq oltinni qishgacha tergin edi. Chiqib paxta teraydik, mayda sinfdan boshlab. Plan to'lmasa ketmasdik paxta dolani tashlab. Hozirgi hukumatning bir ishiga besh ketdim. Bola degich daladan hammasi chiqib ketdi. O'sha paytam qishloqlar tappi tezak jog'ardik. Mashinada olib kelib qolsa gaz ballondan olardik. O'sha paytam yigitlar Rossiyaga borardi. Ishga emas, armiyaga borib xizmat qilardi. Forma kiyib chiroyli soldat bo'lib kelardi. Ishonmaysan, o'rislar bizda uylar qurishgan. Qo'shni bo'lib lepushka yeb ancha yillar turishgan. O'sha paytlar davlatni hech kim jomon demagan. Ay, to'g'risi jomon degan uyga qaytib kelmagan. Shu paytam kelajak deb ertaklar to'qir edik. Bovo momo dashirib namozini o'qir edi. Qarib bildim bilgichdan, bizlar qul bo'lgan ekan. O'ris bizni talagan, bizlar go'l bo'lgan ekan. Lekin qul bo'lgan otam har yil kurort boraydi. Ish joyida teginga putyovkalar olaydi. Qullar uchun davlatdan bepul uylar quraydi. Hokim o'zgargan bilan uy buzilmay turaydi. Hozir bizlar mustaqil, hech kim bizga gapirmas. Mol davlatni o'rislar Moskvalarga olib ketmas. Endi ozod bo'ldik biz. Terini shilib betdan mustaqil boylarimiz villalar olar chetdan. Ay, bu davram o'tkinchi, o'tib ketar bir pasda. Ko'rdik bir ikkitasi uyg'onishdi qafasda. Bilmay qoldim jigarim qay davrda maqtashdi. Aqli yetmas momangni qay zamonda olqashdi. Hozir shukur deb turay, bir qarich tilimiz bor. Pensiyani mayda bersa bir sumka pulimiz bor. Faqat bolam zo'rlarning tirigini gapirma. Urug' oymog'i yegan iligini gapirma. O'zi hech ham gapirma, siyosat, u bu yoqni. Ay, momang gapirib yegan sozlabgina tayoqni. Mayli bolam, men o'lsam shiorni tashlab qo'yma. Ya qiynalib ketdim deb g'avg'ani boshlab qo'yma. 5-6 ming pul topsang to'lovlarni to'lab tur. Jarimalar yo'qmi deb organdan ham so'rab tur. Soliqlardan xavotir olmasang ham bo'ladi. Vaqti kelsa telefonga o'zi xabar keladi. Bolam xabarni olib, to'lovning barchasidan, ey kallangda ham tig'ib tur yagona darchasidan. Xafa bo'lma, topqaning ortmay qolsa to'lovdan. Hamma to'lab yuribdi, kaming bormi birovdan? Jarimani to'lay ber nollariga qaramay, davribbi bizardi keragida jaramay. Shuytib bolam bu elding ko'rib bilgani qolar. Rapida quloq bilan gapga to'ygani qolar. Qiynalsa ham vatanni dildan suygani qolar. Boylar bizdan dashirib keti kuygani qolar.